Azim, hamma sharoitini qilib beraman deyapman-ku. Devonamisan? Bat odamlar aytmaydimi, shahar kelib Azim o'zgarib ketdi qishloqdan deb. Manga kerak yo'q, yo'qot ortiqcha gap. Qo'lingni ber, qo'lingni ber, ushlayman. Yo'q, kerak yo'q menga. O'zim chiqaman mana. Qo'limdan ushlash uvashish kerak yo'q. Qo'lingni olgin mandan. Buncha noz qilasan, trekker olib beraman deyapman. Mana eshitgin, menga san trekkering kerak yo'q, odamlarning gap so'zi yetadi. Azim, men bilan yashasang bo'ldi. Yashamayman, yashamayman, otam oq qiladi-ku mani. Ana shu dom. 3 xonali kvartira. Yashab bersang bo'ldi. Ertakin Kunuzga chiqib ketay xabarlarga, Azim kim nimalar qilib yuribdi, buxorolik yosh bloger deb. Hay Azim, men bilan yashasang nima bo'ladi? Jasursan, o'ylab gapiryapsanmi, jo'ra? Bitta Tailand borib kelib, kim nimalar dema manga. Okay.